studio namoyish etadi. Mama, bugun sening tug'an kuning, men seni yaxshi ko'rib, mama. Assalomu alaykum, Nurek studiyamiz bilan shaf. Bugun tabrik loyihasi soat 12 da bo'ladi. Nasiba opamizni tug'ilgan kunlarga tabriklaymiz. Umr yoshlar uzoq bo'lsin. Bizga kirsin, sog' bo'lsin. Xudo qalasi farzandlari nomidan va qizlari nomidan xudo qalasi chiroy qilib tabriklab boramiz. Ay opamizni eng yaxshi ko'rgan ay opamiz hurmat etamiz va Zahid og'amiz atından xudo qalasi zo'r qilib tug'ilgan kunni o'tkazib beramiz. Bugun soat 12 dan keyin tug'ilgan kunni kutib olamiz. Anvar akaga yuboramiz. Zo'r qilib o'tkazib beramiz. Va kechda soat 7 larda qayerda bo'ladi? 7 larda kechqurun xudosi 19:00 da Xorazm shahrida Ekopolar 4 oilaviy restoranda bomba tabrik bo'ldi. Hozir Nurik studiya bilan birgalikda hamkorlikda o'tkazamiz. Oilaviy bo'lgan nazoratimiz tabriklaymiz. Xudohim shukrona kuni bilan tabriklaymiz. Qutlug' yoshim muborak bo'lsin. Oila a'zolari nomidan, turmush o'rtog'i nomidan, aka-ukalar nomidan, o'g'il-qizlar nomidan bomba qaynoq surprizlar aynan nasib qilmoqchi. Omad tilaymiz. Zo'r qilib o'tkazib beramiz. Tabriklar kerak bo'lsa, pastdagi nomlarga telefon qilib sizlarning ham tug'ilgan kunlaringizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Kanalga obuna bo'lib, like bosib o'tmang. Xudo qarasa, birinchi qismi chiqadi. Kechda xudo qarasa, 7dan keyin ikkinchi qismini chiqaramiz. Hammaga omad. Tabriklar kerak bo'lsa, sizlarga zo'r qilib o'tkazib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Aytan tilaklaringiz. Manishi qizim baxtli bo'lsin. Xudoim uzoq yashag'ay, xudoim. Salomon
Oh.
Kazakhstan, kutlasın mazaptan, her yıl aslan kazakhstan, kutlasın mazaptan.
aynen sempetlerinden. Ухан бала болсын, а? Ауа, ұлы екен болсам, бәрін сенен кеттім сен. Айтқаныңыз келсін, Құдайым. Айтқаныңыз келсін. Ұлым деген Құдайым. Сау болайын. Kasama, Hamza. Evet. Sizi gidiyor. Olsun, kuda var mı?